san'at inson va insoniyat hayotining ma'no maqsadini to'g'ri ko'rsatib bera oladigan hamda uning faoliyatini shunga muvofiq yo'naltira oladigan g'oyalar, tasavvurlar va his-tuyg'ulardir. San'at turlari ichida raqs inson ruhiyatiga o'zgacha bir sehrli ta'sir ko'rsatadi. Raqs san'atining boshqa turlari kabi so'zsiz tushuniladigan va qabul qilinadigan badiiy usuli hisoblanadi. Raqs san'atining bizgacha yetib kelishi va rivojlanishida bu sahnaga fidoyi bo'lgan raqs ustalari va ular yaratgan, sahnalashtirgan raqslarning hissasi katta. Tamara xonim O'zbek milliy professional raqs va ashula san'atiga asos solgan san'atkorlardan biri sifatida faqat yurtimizda emas, jahonda ham mashhurdir. Tamara xonim otashin va hassos qalb bilan jahonga kulib boqib, millionlarning mehr-muhabbatini qozongan. Tamara xonim o'zbek xalqining boy madaniy merosini laparlari, milliy raqslari orqali madaniyatini butun dunyoga tanitgan buyuk san'atkor edi. Tamara Artyomovna Petrosyan aslida arman qizi bo'lib, O'zbekiston hududida Farg'ona vodiysida tavallud topgan. 1906-yilda o'zbek mahallasida o'zbeklar bilan voyaga yetib, o'zbeklar farzandlari bilan o'ynab katta bo'lgan qiz va o'zbek millatiga bo'lgan hurmati, mehri uni o'zbek san'atini o'rganishga da'vat etgan desam balki to'g'riroq bo'lar. Tamara xonim yoshligidan san'atga juda qiziqgan. Manbalarga qaraganda 9-10 yoshlarida tadbirlarda qo'shiqlar kuylab raqslar ijro etib yurganligini o'zlarini hayotlik vaqtlarida videolarida shunaqa tasmalarda ko'p yozib qoldirilgan. Muhtasham sahnalarda o'zining shijoati, jasorati, mahorati va malohati o'ziga tortadigan bu dilbar ayol kim edi? 1906-yil 29-mart kuni Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi Petrosyanlar oilasida qizaloq dunyoga keldi. Unga malikalarga xos Tamara ismi qo'yildi. O'sha paytlar bu oila inqilobiy harakatlar tufayli O'rta Osiyoga surgun qilingan bo'lib, chaqaloq tug'ilishi ularning hayotiga yangi baxt olib kirdi. Sho'x, shaddod qizaloq mahallasida paydo bo'lgan ko'chma artistlar truppasi tomoshalariga havasmand edi. U bir ko'rgan harakatini qiynalmay takrorlay olardi. Yaqinlari orasida erkin raqsga tusha boshlaganida endigina 6 yoshga to'lgandi. Tamaraning raqslardan zavqlangan onasi, "Qizim Parijda raqsga tushadi" deganida hamma uning ustidan kulgandi. Biroq onasining so'zlari haqiqatga aylanib, Tamara xonim keyinchalik butun dunyoda Sharqning birinchi qaldirg'ochi, Sharqdagi Aysidora Duncan nomlari bilan tanildi. Jo'shqin tabiatli qizaloq dugonalari bilan ko'chada o'ynar ekan, usta olim Komilov doirasi zarbidan beixtiyor raqsga tushardi. O'z ustida mustaqil ishlashi, raqsda ko'rsatgan dadil va betakror harakatlari natijasida 12 yoshida Hamza Hakimzoda Niyoziy boshchiligidagi ziyolilar nazariga tushadi. Aynan shu yili u ilk bor katta sahnaga chiqdi. Tamara xonim haqida gapiradigan bo'lsak, 6 yoshliklaridan otalari ularni raqs san'atiga qiziqishlarini bilganlar. Chunki Marg'ilon shahrida mahalliy truppada san'atkorlar ko'p nima qilib yurishgan, konsert beribdi. Ana shu konsert berib yurgan jarayonda bular o'sha Tamara xonimni otalari qo'llaridan ushlab o'sha truppani tomosha qildirishga olib chiqqanlar. Shunda o'sha qizaloq chiqib o'sha truppadagi san'atkorlar bilan birga raqsga tushganlar. Ki ularni raqsiga qarab turib o'zlari tez ilib oladigan qobiliyatlarini otalari ko'rib qiziqib, keyin ularga san'atga ishtiyoqman bo'lganliklari uchun qizimni san'atkor qilaman. Yaxshi bir raqs egasi qilaman, kasb egasi degan maqsadni oldilariga qo'yadilar. 12 yoshliklarida yana shunaqa mahalliy truppada Hamza Hakimzoda Niyoziyni o'zlarining folklor ansambllari bo'lgan. Shu ansambl jamoasi Marg'ilon shahriga kelishgan. Shunda Tamara xonim shularni ansamblida shu qo'shiqlar, folklor qo'shiqlar ijro etilganda chiqib raqslarga tushganlar. Keyin Hamza Hakimzodaning nazarlariga tushib, o'z truppalariga taklif qilganlar.
keyin Tamara xonim u yerga qatnab, raqs sirlarini o'rganib, qo'shiq sirlarini ayniqsa bizni mana shu lapar janrida ko'p ular ijod qilgan bo'lsalar, shu lapar janriga ko'proq ular o'zlarini hissalarini ko'p qo'shishgan shu truppadagilar. Tamara xonim 1915-yilning kuz faslida usta olim Xomilov va Yusufjon Qiziq Shakarjonov bilan tanishadi. Ularning xomiligida xalq bayramlarida ishtirok etadi. Raqs, qo'shiq va laparlar bilan ilk chiqishlarini namoyish etadi. 1924-yil Muhiddin Qori Yoqubov hamkorligi va xomiligida Bakuda gastrol safarlarida bo'ladi. Shu yili Moskvada teatr san'ati texnikumining Vera Maya xoreografik bo'limiga o'qishga kiradi. Teatr texnikumining talabalari va Moskva teatrlarining yetakchi artistlari tomonidan uyushtirilgan Sharq oqshomida birinchi marotaba Tamara xonim taxallusi bilan sahnaga chiqadi. Tamara xonim nima uchun Tamara xonim bo'lib tanilganligi ham chiroyli bir tarzda qo'l yozmalarida yozib qoldirilgan. Tamara Artyomovna Petrosyan, ya'ni Arman qizi sahnaga chiqqan vaqtda eng birinchi katta tadbirda ishtirok etgan vaqtda Moskvada, Rossiyada bo'lganlar. U yerda Tamara Artyomovna Petrosyan deb e'lon qilinish vaqtida Tamara ismi yozilgan, familiyasini eslolmagan boshlovchi. Keyin Tamara O'rta Osiyodan bo'lganligi uchun xonim deb qo'shib yuborgan va Tamara xonim bo'lib sahnada e'lon qilingan ilk marta katta sahnada. Shundan keyin Tamara xonim bo'lib tanilgan. Undan keyin hamma joyda Tamara xonim deb e'tirof etilgan va Tamara xonim nomi bilan qolgan. Aynan bu tadbirda o'sha vaqtdagi Rossiyaning madaniyat vaziri Lunacharskiy Tamara xonimga shunday ta'rif bergan ekanki, Sharqning ilk qaldirg'ochi deb, ya'ni O'rta Osiyodan chiqqan birinchi ayol raqqosa, birinchi ayol qo'shiqchi va nima deydi, yagona bo'lgan Tamara xonim. Shuning uchun ham Sharqning ilk qaldirg'ochi deb ta'rif berishgan Tamara xonimga. 1925-yilda uning yulduzli onlari boshlandi. O'sha yili Parijda xalqaro san'at ko'rgazmasi bo'lib o'tadi. Muhiddin Qori Yoqubov va Tamara xonimga o'z vatanining nomidan ishtirok etish vazifasi tushadi. Ularning chiqishi hayratomuz muvaffaqiyat olib kelib, o'zbek artistlari haqida parijliklar uzoq vaqt eslab yurishdi. Tamara xonimning o'zbekona liboslari parijlik xonimlarning havasini uyg'otdi. Hatto xonimlar o'zbek milliy liboslarini navbati bilan kiyib ko'ra boshlaydi. Bundan ta'sirlangan Tamara xonim gastrol davomida o'zbekona liboslaridan voz kechmadi. 29 yoshida esa Londonda o'tkazilgan xalqaro festivalda Tamara xonim, usta olim Komilov, To'xtasin Jalilov, Abduqodir Ismoilovlar g'olib bo'lib, Buyuk Britaniya qirolichasi qo'lidan oltin medal oladi. Tomoshabinlar o'zbek raqs va musiqa san'atining, ayniqsa Xorazmning jahonga hali noma'lum raqslariga qoyil qolib, Tamara xonimdan qayta-qayta sahnaga chiqishini iltimos qiladi. Gazetalar ular haqida bong uradi. 1925-yilda Parijda Muhiddin Qori Yoqubov bilan birgalikda Tamara xonim Parijga xalqaro san'at ko'rgazmasiga borishadi, festivaliga. Shunda ular o'sha oltin medallarni qo'lga kiritishadi. Juda ham muvaffaqiyatli o'tgandan keyin, keyin ular o'sha Germaniya orqali kelishadi-ku, misol uchun O'zbekistonga. Germaniyada raqs bo'yicha Aysadora degan bir juda ham taniqli raqqosasi bo'ladi. Juda ham kuchli raqqosa bo'ladilar. Shu raqqosani oldida bular raqsga tushadilar. Keyin ular kelib, Tamara xonimni raqslariga, ularni o'sha murakkab jarayonlarni ko'rib kelib, shunday kichik jussasi bor qiz, shunaqa talant bilan, shunaqa qiyin murakkab nimalarni o'ynayapti. Maylimi, Tamara xonim, shu sizni bir qovurg'alaringizni bir sanab ko'rsam, shu kichkina qovurg'achalaringiz bilan shunaqa murakkab
raqsni qanaqa ijro qilyapsiz? Bu tanangiz qanaqa murakkab? Shu raqs san'atini ko'taryapti degan bir qiziqish bilan o'sha buyuk raqqosa kelgan ekanlar-da. Men baxtli insonman deb bir kichkina bir o'zlarini bir intervyularda ham Tamara xonim gapirib o'tganlar. Men shunday buyuk raqqosa bilan ham tanishdim, ko'rishdim. Ularni bir chiroyli iltifotlar bilan ko'rish menga nasib qilgan degan bir so'zlarni aytib o'tganlar. Tamara xonim London safarlariga, Fransiyadagi ajoyib shu ko'rgazmalar, mana O'zbekistonning ko'rgazmalari o'sha paytda bo'lgan, shu ko'rgazmalarga, xalqaro festivallarga qatnashganlar. U yerlarda qatnashib, shu truppada albatta mana buyuk bastakorlar bilan ishlaganlar. Hamda ularni birinchi ustozlari, o'sha raqs sirlarini o'rgatgan ustoz, usta olim Komilov bo'ladilar. Shu ustozlar bilan birgalikda o'sha London safarlariga borib o'sha Britaniyada ham juda chiroyli festivallarga qatnashib, oltin medallarni olganlar. 1928-yil Andijon viloyatida Qo'qondan kelgan artistlar guruhi bilan ishlagan. Keyinchalik Samarqandda O'zbek drama teatri qoshida o'zlari tashkil etgan musiqiy konsert ansamblida taniqli bastakorlar bilan o'zbek xalq qo'shiqlariga nota va ritmlarni yozish bilan shug'ullanadi. 1929-yil Moskvada xalq san'atining birinchi umumittifoq olimpiadasida teatr jamoasi bilan birga sahnaga chiqadi. Hamda konsertlar va musiqali dramalarda raqs va laparlarni ijro etadi. 1929-yil 7 noyabr hukumat qarori bilan eksperimental ansambli birinchi o'zbek davlat musiqiy teatriga aylantiriladi. Teatr qoshida teatr raqs studiyasi tashkil etiladi. Tamara xonim ushbu studiyada aktrisa, qo'shiqchi, raqqosa, baletmeyster, pedagog bo'lib faoliyat yuritgan. 1931-yilda Samarqanddan Toshkentga ko'chib keladi. Tamara xonim ijod va hayot yo'lini buyuk san'atkor Muhiddin Qori Yoqubov bilan bog'lagan. 1927-yilning 27-sentabr kuni birinchi farzandi Vansetta Yoqubova, 1931-yil 17-mayda ikkinchi farzandi Lola Rahimova tug'ilgan. Tamara xonim hayotida katta burilishlarga sabab bo'lgan insonlar, bular o'zbek san'ati darg'alari, Qudunqori Yoqubov, Yusufjon Qiziq Shakarjonov, Ustolim Komilov, bular bilan uchrashuvi Tamara xonim hayotida katta burilishga sabab bo'lgan va san'atda katta yutuqlarga erishishiga sabab bo'lgan. O'zbek milliy san'atini, raqs san'atini, raparchilik san'atini, ashulalar raqs san'atlarini chuqur o'rganishida, egallashida bu insonlarning xizmati juda katta bo'lgan. Tamara xonimni Moskvada balet maktabida o'qishiga sabab bo'lgan bu insonlar keyinchalik O'zbekistonga qaytib, o'z maktabini, raqs maktabini ochgan. O'zbekistonda tashkil etilgan ilk truppada Tamara xonim baletmeyster bo'lib faoliyat yuritishni boshlaganlar. Tamara xonim 1932-yilda ayol san'atkorlar ichida birinchi bo'lib o'zbek xalq artisti unvoniga sazovor bo'ldi. Bu paytda u endigina 26 yoshga to'lgan, lekin teatr, raqs va ashula sohalarida katta muvaffaqiyatlarga erishgan san'atkor edi. O'z ustida tinimsiz ishlashi, izlanishi va yangilikka o'chligi natijasida 1938-yili birinchi bo'lib qo'shiq va raqsni birlashtirib, sahnaviy ijro muhitiga moslashtirdi. Yangicha ifodaviy vositalar, mimika, raqs, dialog kabilar bilan boyitib, ular negizida bir necha kichik musiqiy kompozitsiyalarni ishlab chiqdi. O'zbekiston va hamdo'stlik davlatlarida u bormagan tuman shaharlar deyarli qolmagandi. Oddiy xalq to'ylaridan tortib, katta Farg'ona kanali qazilishi kabi tarixiy jarayonlarda ham o'z san'ati bilan xalqqa xizmat qildi. Xususan, Angren shahrida ko'mir konlarining ochilishi arafasida bo'lib o'tgan xalq hasharlarida ham Tamara xonim qo'shiq va raqslar bilan ishtirok etadi. U nafaqat san'atkor, balki jamoat arbobi ham edi. Ikkinchi jahon urushi davrida frontga o'z hisobidan tank uchun mablag' ajratdi. Front chiziqlarida konsertlar tashkil qilib, askarlarning ruhini ko'tardi.
Tamara xonimni nafaqat O'zbekistonda, balki butun chet davlatlarda ham yaxshi tanishadi va kuzatish uchun, uni ma'lumot olish uchun, o'rganish uchun, ko'rish uchun muzeyni chet eldan ham ko'p mehmonlarimiz tashrif buyurishadi. Tamara xonim nafaqat O'zbek farzandi, u butun dunyo tanigan san'at arbobi. Yana aytishimiz mumkinki, Tamara xonim hayotini faqat san'atga bag'ishlamadi. U san'atni o'rgandi, butun dunyo san'atini O'zbekistonga kirishiga va O'zbekiston milliy san'atini butun dunyoga ko'rsatish uchun katta mehnatlar qildi va ayni damda siyosat bilan ham bevosita shug'ullandi. Bizaga tarixdan ma'lum, endi muzeyda ham saqlanadi Tamara xonimning bir qancha ordenlari, medallari, ya'ni Stalin mukofotini olganlarida mukofotda berilgan katta mablag'ni 41-yilda bo'ladigan frontga sovg'a qilishgan, Tamara xonim sovg'a qilganlar va tank sotib olib, Tamara xonim ismi yozilgan tank frontda O'rta Osiyo uchun kurashganligi bizga ma'lum. Va 17 yil mobaynida deputat bo'lib faoliyat yuritganlari, bu menimcha tahsinga sazovor bir ayol qilishi mumkin bo'lgan hamma jasoratni ko'rsata olgan jasoratli ayol deb o'ylayman. Tamara xonim repertuarining katta qismini xalq og'zaki ijodi namunalari tashkil qiladi. Xususan laparlarni ijro qilishda Tamara xonimga yetadigani bo'lmagan. Qishloq ayollarining gap-kashtaklarida, sayillarida, kundalik xirgoylarda yashab kelayotgan xalq qo'shiqlarini yig'ar ekan, ularni ko'r-ko'rona aytib ketmadi. Ayniqsa, bir qo'shiqning bir necha shakllarini topib, ularni birlashtirib, mazmunini to'ldirdi. Naqoratlari uchun boshqa xalq qo'shiqlariga murojaat qildi. Tamara xonim O'zbek lapar va yalla namunalarini sahnaviy ijro sharoitiga moslashtirdi. Yangicha ifodaviy vositalar, mimika, raqs, dialog bilan boyitib, ular negizida bir necha kichik musiqiy inscenirovkalarni yaratdi. Pravardida milliy ommabop estrada san'ati rivojiga munosib hissa qo'shdi. Lapar janrini qirolichasi degan bo'ladi. Tamara xonim o'zlarini bir chiroyli maktablarini shu O'zbekistonga meros qilib qoldirganlar. Ular shu qo'shiqlarni qanchalik mana murakkab, mana ham raqsga tushib, ham ijro qilish, ham aktyor mahoratlarini ko'rsatib berishda bir 3-4 barobar kuch kerak bo'ladi-da. Shu charchamaganlari, ularni shunchalik energiyalarini, shunaqa ko'pligini ko'rsangiz, ancha-muncha san'atkorlar bunaqa ijro qila olmaydi. Shu lapar qo'shiqlarini nafaqat sekin ijro qilmaganlar, sho'x-sho'x ijro qilib, ham raqslarga tushib ijro qilib berganlar. Ariq bo'yida jida jidani gulmaydi, hammani yori shunda, bizni bezori qayda, yallama yorim yallola, yallola ashaylik, didola ashaylik, to'rtdan beshta bir bo'lib chaqchaqlashaylik, to'rtdan beshta bir bo'lib chaqchaqlashaylik, oy yallama yorim chaqchaqlashaylik, to'rtdami beshta bir bo'lib chaqchaqlashaylik, chaqchaqlashaylik. O'zbek xalq laparlarini, yor-yorlarini shunaqa chiroyli aytganki, hamma o'kishini san'atiga qoyil qolgan. Biz Tamara xonim haqida gap ketadigan bo'lsa, o'kishini fidoiligi haqida ham gapirishimiz kerak. 86 tilda ashula aytganlar. Bu degani jahon tillarida o'z san'atini namoyish qila olganlar. 500 dan ortiq ashula kuylaganlar. Mana yillar o'tgani sari u kishining san'ati yo'qolishda o'rniga sayqal topyapti. Hozirgi zamonimizda sayqallashtirib u kishining ashulalari kuylanyapti. Har bir san'at shinavandasi bor ekanki, ular o'z repertuarida Tamara xonimning ashulalarini kuylaydi. Listen.
ijod tajriba xonasida tayyorlagan qo'shiqlarni o'ziga xos raqs harakatlari, yuz ifodalari, milliy liboslar bilan boyitdi. Tamara xonim ana shu liboslarni jamlab ko'rgazma tashkil qildi. Keyinchalik bu ko'rgazma asosida uy muzeyi ochildi. Tamara xonim uy muzeyining asosiy eksponatlari bu san'atkorning liboslaridir. Turli xalqlar, O'zbekistonning turli hududlariga xos bo'lgan ko'ylaklar kamalakdek tovlanib, sizga 20-asrning 20-yillaridan to 60-yillarigacha bo'lgan davrda o'zbek raqs kiyimlarining rivojlanish bosqichlarini ko'rsatib beradi. Tamara xonim nafaqat raqsi, balki turli xalqlarga xos o'zgacha qadam tashlashlari, yuz imo ishoralari, tana harakatlari bilan ajralib turgan raqs liboslari, grim va ijro etgan raqs shu darajada o'zgarar ediki, bu ajoyib ayolni ko'rgan har bir xalq uni o'z vatandoshi deb o'ylardi. Bir tomonda uning raqslarini ko'rgan odam turfa xirslardan balantlab samimiyatga yo'g'rilgan, uni o'z millatdoshi bo'lishini orzulagan. Sahnada ijro etilayotgan laparlar, raqslarni yanada boyitib turgan rang-barang liboslar, ijro etilayotgan ashulani ma'no jihatdan boyitib sahnaga ko'rk bag'ishlagan. Kolleksiyada saqlanayotgan liboslar mohir ustalar tomonidan shoyi, atlas, baxmaldan tikilgan, qo'lda bezak berilgan, zargarlik buyumlari bilan to'ldirilgan. Undagi har bir detal san'atning mukammal namunasi hisoblanadi. Tamara xonim Farg'onacha, Buxorocha, Marg'iloncha, Xorazmcha liboslari, qo'shni respublikaning Tojikcha, Qozoqcha, Qirg'izcha, Turkmancha, Uyg'urcha liboslari hamda jahon xalqlarining turli bir-birini takrorlamas liboslari bilan dunyo ahlini lol qoldirib kelgan. Mana bugungi kunda hozir Tamara xonim uy muzeyi mavjud. Bu muzey tashkil etilishiga asosiy sabablardan biri Tamara xonimning liboslari bo'lgan. Ya'ni Tamara xonim butun umrini san'atga bag'ishlaganligi bizga tarixdan ma'lum. Ya'ni Tamara xonim 300 ga yaqin liboslari bo'lgan va aynan bu liboslarning har bittasini o'z farzandiday yaxshi ko'rgan deb aytishadi Tamara xonimi. Aynan bu liboslarni xalqqa, shogirdlariga keluvchi kuzatuvchilarga taqdim etish maqsadida o'zlarini yashab turgan xonadonlarini doimiy ishlab turuvchi galereya sifatida, ya'ni liboslar galereyasi sifatida 1986-yilda ochganlar. Keyinchalik esa 91-yilda vafot etib, 94-yilga kelganda bu uy muzeyiga aylantirildi. Ya'ni Tamara xonim moddiy merosi, madaniy merosi, bizaga avlodlarga qoldirgan barcha qo'shiq, raqslar audio disklarda saqlanadi va aynan shu liboslari, fotosuratlari muzeyimizni bezatib turadi. Tamara xonimni bir jihatlarga e'tibor qilsangiz, bular nafaqat shu o'zbek san'atini lapar qo'shiqlariga, ular shu ozarbayjoncha deysizmi, gruzincha deysizmi, ispancha deysizmi, 70dan oshiq juda ko'p shu millatlarni laparlarini, qo'shiqlarini o'rganib, o'z tilini ham juda ko'p bilganlar. Kiyimlarini, liboslarini ham murakkab, shunaqa chiroyli, mana oyoq kiyimlargacha e'tibor qilganlar. O'sha bosh kiyimlari bilan hamma millatni kiyimlarini tiktirishga, o'sha millatlarga borganda ham albatta ularni millatini, san'atini hurmat qilgan holda alohida programmalar tayyorlab, ham o'zbek san'atimizni programmalari bilan ular ko'p muvaffaqiyatlarga erishgan. Tamara xonimning hayotiga, ijodiga, san'atiga bo'lgan qiziqish yildan yilga ortsa-ortdi, lekin kamaymadi. O'rganuvchilar chet el davlatlaridan qiziqib o'rganayotganlar ko'p. Ular bilan birgalikda o'zimiz ham yangi-yangi ma'lumotlarni o'rganyapmiz. Ya'ni deyishimiz mumkinki, Tamara xonim faqat Toshkentda yashamagan, u Xorazmda 6 yil yashagani, Farg'onada yashagan davrlarida bizaga ma'lum bo'lmagan ma'lumotlarni izlab topilayotganlik, bugungi kunda yangi-yangi qirralarini kashf etayotganligimizni aytishimiz mumkin. Masalan, L'Oreal Victoria Grey degan bir yozuvchi ayolimiz bor. Yuqorida aytib o'tganimizdek, Buyuk Ipak yo'li asarida Tamara xonim haqida ma'lumot kiritishga harakat qildilar, yana bir qancha ijodkorlar haqida. Shu narsani isbotlandiki, Tamara xonimni san'atga bo'lgan qiziqishini o'sha davrda to'g'ri qabul qilishmagan. Uni sahnada joniga qasd qilish shunga o'xshagan holatlar ko'p bo'lgan, lekin shunga qaramay san'atdan voz kechmagan. Victoria Grey aynan buni yoritishga harakat qilganlarda, ya'ni kuchli inson bir kurashishdan to'xtamaydi, o'rganishdan to'xtamaydi, ijod qilishdan to'xtamaydi
aynan bu inson Tamara xonim deb ko'rsatishga harakat qilgan. Chunki Tamara xonim umrini har bir davrda san'at bilan shug'ullandi va uni rivojlanishida hissasini qo'shib bordi. Tinimsiz mehnat natijasida Tamara xonim ijodiy laboratoriyasi mamlakatimiz va jahondagi 86 millatning qo'shiq va raqslari bilan boyidi. Tabir joiz bo'lsa, Tamara xonim improvizatsiya qirolichasi bo'lgan deyish mumkin. Uning har bir raqsi emas, har bir chiqishi alohida o'rganishga loyiqdir. Chunki uning faoliyati raqsdan raqsga, qo'shiqdan qo'shiqqa o'sib borardi. Umri davomida 100 ga yaqin xalqaro va davlat mukofotlari bilan taqdirlandi. Zero Tamara xonim nafaqat san'at bilan, balki odamiyligi bilan dillarni zabt etdi. Shu bilan birga xalqning, xususan millat xotin-qizlarining dardlarini baralla kuylab chiqqani uchun ham xalq qalbidan mustahkam o'rin oldi. Vafotidan so'ng o'zbek san'atiga qo'shgan munosib hissasi uchun buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlandi. Toshkent shahridagi ko'chalardan biriga uning nomi berildi. San'atkor 1991-yilda vafot etdi. Umr esa o'tmoqda. Bugun xalq yodida pok nomi, tasmalarda esa raqs va qo'shiqlari qoldi. Tamara xonim borini xalqdan oldi va xalqqa berdi. Shuning uchun ham zamonlar osha Tamara xonim yaratgan raqs va qo'shiqlar xalqimiz yuragida mangu yashab kelmoqda.